Rahmat kattakon. 44, 44 oshdingiz. Oshdi. 44 oshdi, lekin layk bosib obuna bo'lishni unutmanglar. Biz videolar ko'ramiz. Bu boyagi bolta. Bolta olamiz. Boyagi 45 ta obuna chiqibdi. 52ta 53ta 54ta bo'lsa biz boshlaymiz. Hop. Ko'rsatyapti menda. Ya, ochdi menikini. Ha, bunikini ochibdi. Obuna bo'lishni unutmanglar. Hop. Obunachilar, qaranglar. Agar 60 ta obunachi bo'lsa, 50 ta oshsa, tezroq like bosib obuna bo'lishni unutmanglar. Sizlarda qarang, ya obunachilaring 50 ta obuna 53 ta obunachi bo'lsa, 53 ta obunachi bo'lsa, keyin 53 ta obunachi bo'lsa, 60 ta obunachi bo'lsa, sizlarga rahmat, kattakon rahmat deyman. Kommentga yozib qo'yaman, sizlar ham obuna bo'lishni komment qilib qo'yinglar. Sizlarga endi onamiz video olib ko'ramiz. 7 olamiz. 7 olamiz. Keyin obuna bo'lib, like bosib, kommentga yozing. Obuna bo'lishni unutmanglar. Hop. Qilyapti. Hozir. Kuch qolmabdi buni. Hop. Olamiz. Keyingi safarda ertaga 22-martda o'shanda video olamiz, 2 kishi qo'shilib. Senga obuna bo'lishni unutmanglar. Voy. Akis 3 qo'ydi. 20. Voy, qanday chiqaman? To'xta, bizda anaqa bor-ku. Agar mana shu 25 ta like bo'lsa bitta videoga, bitta video shortsga 956 ta odam ko'rdim. Lekin komment ko'p, lekin like nima kam. Obunachilar like bosib obuna bo'lishni unutmanglar. Komment ko'p, lekin like kamda. O'shanga like kam. Hop. Hay obunachilar, keyingi videoda ko'rishguncha 2 kishi qo'shilishgan. Xayr, obunachilar.